Assalomu alaykum chorvachilar. Bugun mana 18-iyul 2022-yil hafta kunini dushanba kuni. Biz hozir Simental fermasidan video qilyapmiz. Mana shu videoda ko'rib turgan simentallar sotiladi. Mana ularni ichida bittadan tuqqan hammasi. Ha, aynı damda bular ichida bo'g'ozi ham bor. Üst bere turgani ham bor. Shuningdek qisiri ham bor. Endi hali novoz qo'shilgan yo'q. Endi mana shu ko'rib turgan ularni sotiladi. Narxini 15 milliondan 22 milliongacha deyishyapti. Mollarni sog'lig'iga, yeb ichishiga, barchasiga javob beriladi. Hamma vaksinalari bo'lgan. Savol tug'ilishi mumkin, yana nimaga sotyapti deyish degan savol tug'ilishi mumkin. Hozirda bu firmada mol juda ham ko'pligi inobatga olgan holda mana shu mollar sotilyapti. Mana mol bog'da juda ham ko'p. Chinda 37 ta muammo bo'layotiradi, mana shular sotiladi. Bittadan tuqqan. To'rkuri, kuroyiga. Kilosiga keladigan bo'lsa, kilosi ham mana shu 600 kilo, 500 kilo vaznda chiqadi. Ishqozlari bo'lsa, telefon qilasizlar. Telefon raqamni opisaniyada qoldiramiz. Hurmatli obunachilar, shu bilan bugungi videomiz tamom. Telefon qilaverasizlar. Hammaning chorvasiga Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar.